Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun amaliy matematika fanidan 3-ma'ruza mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuimiz kompleks sonlar. Rejamiz: kompleks son tushunchasi, keyingisi kompleks sonlar ustida amallar, uchinchisi kompleks sonning trigonometrik va ko'rsatkichli shakli, to'rtinchi rejamiz Muavr formulasi, beshinchi rejamiz esa kompleks sonni ildiz chiqarish. Avvalo kompleks son tushunchasi bilan tanishib o'tamiz. Z kompleks son deb ma'lum tartibda berilgan x va y haqiqiy sonlar juftiga aytiladi va z barobar qavs ichida x y yoki z barobar x plus y deb yoziladi. Bu yerda x y haqiqiy sonlar, y esa mavhum birlik, kvadrati -1 ga teng bo'lgan mavhum birlik. X y larga mos ravishda kompleks sonning haqiqiy va mavhum qismlari deyiladi. Z1 barobar x1 y1 va z2 barobar x2 y2 kompleks sonlarda x1 x2 ga, y1 y2 ga teng bo'lsagina z1 barobar z2 bo'ladi. Z barobar x plus y kompleks son 0 ga teng bo'ladi, faqat x ham y ham 0 ga teng bo'lganda. Ya'ni mavhum qism ham haqiqiy qism ham 0 ga teng bo'lgandagina kompleks son 0 ga teng bo'ladi. Kompleks sonlar uchun katta va kichik tushunchalari kiritilmagan. Mavhum qismlarning ishorasi bilan farq qiluvchi x plus y va x minus y sonlarga qo'shma kompleks sonlar deyiladi. Haqiqiy va mavhum qismlarning ishorasi bilan farq qiluvchi x plus y va minus x minus y sonlarga esa qarama-qarshi kompleks sonlar deyiladi. Har bir z barobar x plus y kompleks sonni geometrik jihatdan oxy koordinatlar tekisligining m x y nuqtasi bilan ifodalash mumkin. Bu yerda x kompleks sonning argumenti, y ham argumenti deyiladi. Shuningdek, koordinatlar tekisligining har bir m x y nuqtasi z barobar x plus y kompleks sonning geometrik tasviri deb qarash mumkin. Kompleks sonlar ustida amallar. Z1 va Z2 kompleks sonlarning yig'indisi deb Z1 plus Z2 teng x1 y1 plus x2 ga teng x1 plus x2 vergul y1 plus y2 songa aytiladi. Ya'ni ikkita kompleks sonni qo'shish uchun ularning haqiqiy qismlarini alohida va mavhum qismlarini esa alohida qo'shiladi. Hop, demak Z1 plus Z2 teng x1 plus x2 plus y1 plus y2 ko'rinishda yoziladi. Kompleks sonlarni ayirish qo'shish amali teskari amal sifatida aniqlanadi. Z1 va Z2 kompleks sonlarning ayirmasi deb Z2 ga qo'shilganda Z1 ni hosil qiluvchi Z kompleks songa aytiladi. Z1 va Z2 kompleks sonlar bu ta'rifga ko'ra Z barobar Z1 minus Z2 bo'lsa x1 minus x2 plus y1 minus y2 ko'rinishda bo'ladi. Kompleks sonlar geometrik jihatdan vektorlar kabi ayriladi. Mana quyida ularni shakl bo'yicha qo'shish va ayirish amallari ko'rsatilgan. Kompleks sonlar ustida amallar. Misol ko'ramiz mana. Z1 teng 1 plus 3i, Z2 teng minus 3 plus i bo'lsa, Z1 plus Z2 ni 2Z1 minus Z2 larni hisoblang degan. Avvalo Z1 plus Z2 ni hisoblaymiz. Uning uchun haqiqiy qismlarini qo'shadigan bo'lsak, 1 ga minus 3 ni qo'shib minus 2 chiqaryapmiz. 3 ga 1 ni qo'shib 4 chiqaryapmiz. Natijada minus 2 plus 4i hosil bo'lyapti. Endi 2z minus z2 ni hisoblash uchun z1 ni 2 ga ko'paytirib olamiz. 2 plus 6i bo'ldi. Undan z2 ni ayirsak 5 plus 5i ko'rinishda bo'lyapti. Kompleks sonlar ustida amallari. Z1 va Z2 kompleks sonlarning ko'paytmasi deb Z1 ko'paytiruv Z2 teng Z teng x1 x2 minus y1 y2 x2 y2 minus y1 x2 songa aytiladi. Demak, Z1 ko'paytirilgan Z2 teng x1 x2 minus y1 y2 plus i x1 y2 plus y1 x2 songa aytiladi. Kompleks sonlarni bo'lish ko'paytirish amaliga teskari amal sifatida aniqlanadi. Z1 va Z2 0 dan farqli bo'lganda Ularning bo'linmasi deb z2 ga ko'paytirganda z1 ni hosil qiluvchi z kompleks songa aytiladi. Ya'ni z1 taqsim z2 teng x1 x2 plyus y1 y2 taqsim x2 ni kvadrati plyus y2 ni kvadrati plyus i x2 y1 minus x1 y2 bo'lingan x2 ni kvadrati plyus y2 ni kvadrati formula bo'yicha topiladi. Misol, z1 1 plyus 3i, z2 teng minus 3 plyus i bo'lsa, z1 ko'paytirib z2, z1 bo'lingan z2 larni hisoblang. Z1 ko'paytirib z2 ni hisoblab ko'ramiz. Mana 1 plyus 3i ga minus 3 plyus i ni ko'paytiramiz. Minus 3 minus 3 plyus i 1 minus 9 teng minus 6 minus 8 i bo'lyapti. Endi nisbatni ko'ramiz. Z1 bo'lingan z2 teng 1 plyus 3i bo'lingan minus 3 plyus i teng 1 plyus 3i bo'lingan minus 3 minus i plyus i ga surat mahrajiga mahrajning qo'shmasini ko'paytirib yuboramiz. Natijada mahraj 9 plyus 1 bo'lib 10 soni hosil bo'ladi. Suratni esa ixchamlasak 10i hosil bo'ladi. Minus 10i taqsim 10 teng minus i chiqadi. Kompleks sonning trigonometrik ko'rsatishi shakli. Kompleks sonning algebraik shakli deb z barobar x plyus y ifodaga, kompleks sonning trigonometrik shakli deb z barobar r kosinus fi plyus i sinus fi ifodaga aytiladi. Bunda r kompleks sonning moduli. R barobar modul z teng ilzosi x kvadrat plyus y kvadrat formula bilan bir qiymatli aniqlanadi. Fi argument esa kosinus fi teng x taqsim r, sinus fi teng y taqsim r, tangens fi teng y taqsim x formuladan topiladi. Kompleks sonning algebraik shaklidan trigonometrik shakliga o'tishda kompleks son argumentining bosh qiymatini aniqlash yetarli bo'ladi. Euler formulasi deb ataluvchi kosinus fi plyus i sinus fi teng y darajasi i fi ifoda yordamida z barobar r kosinus fi plyus i sinus fi tenglikdan z barobar r y darajasi i fi ifoda keltirib chiqariladi. Bu ifodaga kompleks sonning ko'rsatkichlik shakli yoki eksponensial shakli deyiladi. Bu yerda r kompleks sonning moduli, fi esa uning argumenti deyiladi. Euler formulasiga ko'ra y darajasi i fi funksiya 2pi davrli davriy funksiya bo'ladi. Shu sababli z kompleks sonni ko'rsatkichli shaklida yozish uchun kompleks son argumentining bosh qiymatini aniqlash yetarli bo'ladi. Misol ko'ramiz. Berilgan z1 teng 1 plyus i ilzosi 3 kompleks sonni trigonometrik va ko'rsatkichli shakllarda yozing. Z1 barobar 1 plyus i ilzosi 3 sonning moduli va argumentini aniqlaymiz. Bunda x1 teng 1 musbat va y1 teng ilzosi 3 musbat. U holda r teng ilzosi 1 ning kvadrati plyus ilzosi 3 ning kvadrati teng 2 chiqadi. Demak, kompleks sonning moduli 2 ekan, argumenti fi esa arctangens ilzosi 3 bo'lingan 1 teng pi taqsim 3 chiqadi. Bundan z1 barobar 2 ko'paytirilgan kosinus pi taqsim 3 plyus i sinus fi taqsim 3 ko'rinishda ifodalaymiz. Kosinus fi plyus i sinus fi teng y darajasi i fi Euler formulasiga ko'ra quyidagicha yozishimiz mumkin. Z1 barobar 2 ko'paytirilgan y darajasi pi taqsim 3 i. Bu esa kompleks sonni ko'rsatish shakli deyiladi. Demak, z1 barobar 1 plyus i ilzosi 3 uning algebraik shakli teng 2 ko'paytirilgan kosinus pi taqsim 2 plyus i sinus pi taqsim 3 trigonometrik shakli, 2 y darajasi pi taqsim 3 i esa uning ko'rsatish shakli bo'ladi. Muavir formulasi. N ta bir xil ko'paytiruvchilar uchun z darajasi n barobar r kosinus fi plyus i sinus fi ning n-chi darajasi teng r darajasi n kosinus n fi plyus i sinus n fi. Bu formulaga muavir formulasi deyiladi. Misol, z barobar ilzosi 3 taqsim 2 minus 2 dan 1 i bo'lsa, z ning 6-darajasini hisoblang. Avval kompleks sonni trigonometrik shakliga keltiramiz. X teng ilzosi 3 taqsim 2, haqiqiy qismi, mavhum qismi y esa teng minus 2 dan 1 bo'lgani uchun r barobar ularning kvadratlarining yig'indisidan ilzosak 1 ga teng chiqyapti. Argument z teng arctangens minus 2 dan 1 bo'lingan 53 taqsim 2 teng minus pi taqsim 6. Bundan z barobar kosinus minus pi taqsim 6 plus i sinus minus pi taqsim 6 trigonometrik shaklda yozishimiz mumkin, r teng 1 bo'lganligi uchun. Muavr formulasi bilan topamiz. Z darajasi 6 teng kosinus pi taqsim minus pi taqsim 6 ko'paytirib 6 plus i sinus minus pi taqsim 6 ko'paytirib 6 teng kosinus pi minus i sinus pi teng minus 1. Kompleks sondan ildiz chiqarish. Kompleks sondan n-inchi darajali ildiz chiqarish n-inchi natural darajaga ko'tarish amalga teskari amal sifatida aniqlanadi. Z kompleks sondan n-inchi ildiz chiqarish deb W darajasi n teng z tenglikni qanoatlantiruvchi W kompleks soniga aytiladi. Z barobar r kosinus phi plus i sinus phi kompleks sonidan W teng n-inchi darajali izosida z ildiz chiqarish quyidagi formula bilan topiladi. WK teng n-inchi darajali izosida r kosinus phi plus i sinus phi teng n-inchi darajali izosida r qavs ochamiz kosinus phi plus 2 kp bo'lingan n plus i sinus phi plus 2 kp bo'lingan n. Bu yerda k teng 0 dan n-1 gacha. Misol ko'ramiz. 4-darajali ildizosida minus 1. Buning barcha ildizlarini hisoblang. Ildiz ostidagi ifodani trigonometrik shaklga yozamiz. Minus 1 ni teng kosinus pi plus sinus pi ko'rinishida yozishimiz mumkin. Bundan 4-darajali ildiz ostida minus 1 teng kosinus pi plus 2 pi k bo'lingan 4 plus i sinus pi plus 2 pi k bo'lingan 4. K 0 dan 3 gacha bo'ladi. K ga qiymatlar berib topamiz. W 0 teng kosinus pi taqsim 4 plus i sinus pi taqsim 4 teng ildizosi 2 taqsim 2 1 plus i chiqyapti. W 1 teng ildizosi 2 bo'lingan 2 minus 1 plus i chiqyapti. W 2 teng kosinus 5 pi taqsim 4 plus i sinus 5 pi taqsim 4 teng ildizosi 2 taqsim 2 minus 1 minus i. W 3 teng ildizosi 2 bo'lingan 2 1 minus i. Mana 4 ta ildizni chiqaryapmiz. Bu ildiz esa o'ng tomondagi shaklda ham tasvirlangan. Bu ildizlar Z kompleks tekisligida birlik aylanaga ichkizilgan muntazam to'rtburchakning, ya'ni kvadratning uchlarida yotadi. Shuning bilan bugungi ma'ruza darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar.